Dilimuzda eksklyuziv shunaqa zo'r yengilliklarimiz keldi. Qaranglar, bu kimono sifat. Ipi nimaga bunaqa uzun deb o'ylamanglar, olayotganinglarda mana bunaqa yonidan teshichasi borda. Bitta taraf ipini shu teshichasidan o'tkazib olasizlar. И buni orqadan aylantirib, mana, o'rtoqlar, orqadan aylantirib, oldidagi ipi bilan boylab qo'yasizlar. Manimcha, tushunarli bo'ldi. Bunday yon tarafiga chiroyli qilib, kimono stilda boylab qo'yasizlar, бантик qilib. Shimlarni teglari rezinkali qilib ishlangan, sultanka variantda bemalol большемерк размер kiyadiganligi ham ikkilanmay to'g'ri kelaveradi. Ranglarni ko'rsanglar, o'rtoqlar, shunaqangi сочный zo'r ranglarda kelgan. Лён materialdan, original лён. O'rtoqlar, mana orqalarini ham, oldilarini ham ko'rsataman, qo'llari ham shunaqa keng qilib ishlangan. Yoqqan bo'lsa, bitta videoga like bosib qo'ying. Men sizga videoni oxirida narxini aytib o'taman. Siz uchun ustidagi бежевый sidan tashqari shunaqa темный синий ranglardan sotuvga chiqqan, яркий bo'lib yonib yaltirab turaman desangiz, qizil ranglardan ham sotuvda bor. Yo, нежный roqman desangiz, siz uchun розовый ranglardan ham sotuvga chiqarganmiz. Лён ni eng premium sifatidan chiqqan, o'rtoqlar, фисташка ranglari, chiroyli rangdan bittasi. Xohlasanglar, yana ham yorqinroq ko'k ranglaridan bor. Mana qaranglar, o'rtoqlar, вообще super chiqyapti. Oppoqqina ranglardan ham bor sizlar uchun maxsus. Mana qaranglar, oppoqqina ranglari, narxlari вообще zo'r chiqyapti, o'rtoqlar, oxirida aytaman. Shunaqa shokolad ranglaridan bor. И xohlasanglar, mana qora ranglardan ham bor. Sizlar uchun narxlarini, o'rtoqlar, 315 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bunaqa лён larni bunaqa narxga aniq topishinglar qiyin. O'shaning uchun Dilmus Chilonzor filialiga kelib, bemalol xaridinglarni amalga oshirib ketaverasizlar.